Do'stlar, o'tgan darsda biz sizlar bilan oppozitsiya yordamida qanday qilib g'alaba qozonishni o'rgangan edik. Bu safargi darsimiz esa oppozitsiya yordamida himoya qilishni o'rganamiz. Hamma narsaning boshi va oxiri bo'lgan edik. Shaxmatda oxiri bu endshpil deyiladi. Sol tariqasida 16-chi jahon chempioni Magnus Carlsen yoki bo'lmasam o'zimizning Nodirbek Abdusattorovni aytishimiz mumkin, chunki ular hozirda endshpil bo'yicha eng zo'rlari hisoblanadi. Men Nigmat Vortat, Osiyoning 5 karra g'olibi va xalqaro sport ustasiman. Ushbu video darslar davomida biz sizlar bilan piyodali endshpillarda yuzga kelishi mumkin bo'lgan vaziyatlarda har bir shaxmatchi bilish kerak bo'lgan qoidalar, uslublarni birgalikda o'rganamiz. Birinchi vaziyatga e'tiborimizni qaratsak, yurish navbati oqlardan. Bilamizki, agar yurish qoralardan bo'lsa, shoh D4 yurgan holatda bizni oppozitsiyaga ushlaydi va g'alaba qozonadi. Shuning uchun biz raqibdan oldin oppozitsiyani ushlashimiz kerak, ya'ni egallashimiz kerak. Buning uchun biz shoh E3 yurishini qilamiz va raqibni oppozitsiyaga ushlaymiz. Endi oppozitsiyaning asl maqsadi, ya'ni aylanib o'tish rejasi raqibda o'xshamaydi. Masalan, deylik, shoh F5 yuradigan bo'lsa, biz shoh F3 yurgan holatda yana oppozitsiyani qo'lga kiritamiz va raqibga aylanib o'tish imkonini bermaymiz. Yoki bo'lmasa, shoh D5 yursa, biz shoh D3 yuramiz va yana o'sha oppozitsiyani qo'lga kiritamiz. Agarda piyodani qoralar sursa, biz bilamizki, piyoda bilan shoh bitta qatorda tursa, g'alaba qozonib bo'lmaydi. Faqatgina bitta himoyaviy usulni bilishimiz kerak. Masalan, deylik, shoh D6, E4. Biz orqaga qaytamiz. Shoh E2, shoh D4, shoh D2. Masalan, deylik, E3, shoh E2 va shoh E4. Mana shu joyi juda ham muhim. Va mana shu himoyaviy usulni agar eslab qolsangiz, bu vaziyatlarda ko'zingizni yumib bo'lsa ham durangga erishasiz. Sizdan faqat eslab qolish talab etiladi. Xo'p, eslab qolishning eng oson yo'li shohni piyoda turgan liniyaga qochishimiz kerak. Ya'ni piyoda E3 tutib turibdi. Buni liniyasi E1'da, shuning uchun shohni E1'ga qochishimiz talab etiladi. Shundagina biz durangga erishamiz. Masalan, deylik, shoh D3 o'ynasa, biz shoh D1, E2 yursa, biz shoh E1. Ana endi yurish navbati raqibdan va raqib piyodasini berib qo'ymaslik uchun shoh E3 yurish qiladi va vaziyat pot ko'rinishiga keladi. Potni biz bilamizki, bu durang degan. Shuning uchun juda muhim joyini yana bir takrorlayman. Mana shu joyda eslab qolishga oson bo'lishi uchun biz piyoda qaysi liniyada joylashgan bo'lsa, shu liniyaga qochib qo'yishimiz kerak. Ya'ni shoh E1. Ko'rsatib o'taman, qo'ygan yurishlar nega xato ekanligini. Masalan, deylik, shoh D1 xato, chunki shoh D3 qilib bizni oppozitsiyaga ushlaydi va shoh E1 yursak, piyoda E2 dan so'ng yurish navbati bizga keladi va biz shoh F2 yurishga majburmiz va qoralar shoh D2 dan keyin piyodasini farzingga olib chiqadi. Shuna qilib mag'lubiyatga uchrab qolishimiz mumkin. Shuning uchun, do'stlar, mana bu juda muhim joyi. Ya'ni biz shohni, piyodani qaysi liniyaga joylashgan bo'lsa, shuni tegiga yurib qo'yishimiz kerak. Navbatdagi vaziyatimizga e'tibor qaratsak, yurish navbati oqlardan va yurish navbati bizdan bo'lganligi uchun piyodamizni boshqa saqlab qola olmaymiz. Lekin shunga qaramasdan oppozitsiya yordamida biz vaziyatni qutqarib qolishimiz mumkin. Buning uchun esa biz vaziyatga to'g'ri baho berib, bitta xod oldingi vaziyatni ko'ra bila olishimiz kerak. Shuning uchun biz
shoh b3 yurishini qilamiz. Ya'ni kutamiz raqib bizni piyodamizni urishini. Masalan deylik, shoh c5 piyodamizni urdi va biz oppozitsiya yordamida, ya'ni shoh c3 yurgan holatda oppozitsiyani egallaymiz. Va birinchi misolda ko'rib chiqqanimizdek vaziyatni qutqaramiz. Navbatdagi misolimiz jiddiyroq. Shuning uchun men sizlardan xohlardimki, diqqat e'tiboringizni bo'lmaslikni, chunki agar bunday vaziyatlarni himoya qilishni yaxshilab o'rganib olsangiz, ishonamanki, himoyaviy ko'nikmalaringizni o'stirishga juda katta qadam tashlagan bo'lasiz. O'tgan misollarimizni ko'rib, ha, men topdim. Oddiy karol F1dan so'ng oppozitsiya o'shagan holatda oqlar durangga erishadi-ku deganlar xato qiladi. Chunki bu yerda kichkina oppozitsiya mag'lubiyatga olib keladi. Chunki shoh D2, shoh F2 oppozitsiyani davom ettiramiz, lekin shoh D3 dan so'ng biz oppozitsiyani davom ettira olmaymiz. Ya'ni shoh F3 yurishimiz kerak, lekin bizda F3 da piyoda turganligi sababli biz oppozitsiyani egallay olmadik va mag'lubiyatga uchraymiz. Shuning uchun boshlang'ich vaziyatda biz kichkina emas, katta oppozitsiyani qo'lga kiritishimiz kerak, ya'ni shoh H1 yurishi. Biz katta oppozitsiyani qo'lga kiritdik. Masalan, deylik, shoh D2ga shoh H2ga davom etamiz. Shoh D3ga shoh H3 yana davom etamiz. Agar qora shoh yaqinlashsa, ya'ni shoh E3 o'ynasa, biz ham kichkina oppozitsiyaga o'tib olamiz. Shoh E2ga shoh G2, shoh E1ga shoh G1. Masalan, shoh D2 yana boshimizni aylantirmoqchi bo'lsa, shoh H2 yurib, yana katta oppozitsiyaga o'tib olamiz va durangga erishamiz. Xo'p, do'stlar, oppozitsiya juda muhim mavzu, juda kerakli mavzu, har bir shaxmatchi bilish kerak mavzulardan biri. Shuning uchun ham umid qilamizki, siz yaxshilab o'rganib oldingiz. Agar kamchiliklarni sezayotgan bo'lsangiz, unda siz uchun uyga vazifalar qoldiramiz. Kommentarlarda javob qoldiring va biz esa javoblarni keyingi darsliklarimizda etib o'tamiz. Birinchi uyga vazifamizni yurish oqladan va bu vaziyatda biz oppozitsiyani topib durangga erishishimiz kerak. Ikkinchi uyga vazifada esa yurish navbati yana oqlardan va bu vaziyatda siz himoyaviy usulni to'g'ri qilishingiz kerak.